Так, hozir bunaqa qilamiz. Namangan shahar Darkon ko'prigi Bilol oshxona yo'l bo'yi turib, orqa tomon Rahmatli osh markazini boshlaymiz. Mana 5-qism bo'ldi. Rahmatli osh markaziga yetib keldim. 5-qism mana boshlandi. 5-lazer mol go'sht, qo'y go'sht oralash to'rg'amchidan. Oralash. Ha, Buyur usta. Ama Tavakkaliga. Bilamizmi? Harakat bo'lagan. İşte xursand bo'ldim. Haydi ish bo'lib. Bankdamiz. Narsalar chiqdimi? Chiqishgan. Voy. Devzira qo'y qo'y go'shtli osh. 5-qism mana yonda 5-qism. Jomab chiqaysanmi yo'qmi? Demaklar o'zingizga bo'ling, yordam bormisiz? Boshqa yo'q shekilli. Ha, yo'q ekan. Ya Suhrob, tuzumsan? Yaxshimisan? Kim? Ha, biz mahalladan 6-mikrorayon. 6-mikrorayondami? Ha. Boya iPhone beraman deganga faqat ashuni o'ylaysiz. Ha, qaysi telefon bo'lsa, beraman deb qo'ydi-da. Kim? Bu iPhone chiqmagan, Elbek. Yo, qayerdan nima yerda uchrasa olaveraman. Men tekinga yerdagi uchraganni iltimos. O'sha Tekin yaxshi. xo'rakasida. Ha? Tekin xo'rakasida. Ha, tekin xo'rma. Pul xo'rmasman. Faqat pulni yaxshi ko'raman, olishga tekinga olaman. Mana shunaqa. Ha. Xitrman, xitr. Zo'rmanmi, zo'r qilmanmi? Qo'yishsin bilan istoralar. Ha? Qo'yibman, doim qo'yaman. Instagramdan ishla odam bo'ldi. Ketganimda aytasiz, ko'rsataman, ha, yozuv bor. Eslatib qo'yasiz. Bir 500 ta bormi yo 1,5 mingta? Bilmayman, eslolmayman. Yozuvni ko'rsataman, eslatib qo'yasiz ketganimda. O'zi boyam bularga aytdim. Aslida YouTube sizda. YouTube'am, Instagram'am. Yo YouTube'ga qo'yasizmi, joylaysiz? YouTube'ga ham qo'yaman, Instagram'ga ham qo'yaman. Bir xil qilaman. Kommentariyada borman, hamma joyda borman. WhatsApp'da borman. Hamma joyda borman. Ha, makaron. Qo'limni tegizmaganman. Hammasini qo'ysa bo'ladi. Qo'yiraman. Tag yo'qinlashish kerak. Kabul beraver orqasidan. Men Muhammad Emin. Ama sen oldin. Bo'ldi, men chiqdim. Ketdingizmi? Mana shu yerda turib, ina ag'ini aylantirib, ina ketaman. Alo Muhammad Emin. Bilali kabul o'ylang. Ya hani osh ko'p bo'lgan, osh guruchchi bor, g'alati bo'lib qolmasin. Yoshi qaraydi bunga, yoshi navbati bu. O bechora anavda ezilib yotibdi. Yo'qsin deysiz. Muhammad Amin man 1 minutga bo'shmi? Mana qo'shdim. Ha, boqaman mana. Qo'ygami ayollarga? Qo'ymaydi. Yo erkaklarmi? 70 ming qolasi. 60-70 ming. Ha, 20 mingdan bo'lsa ham 60 ming qolasi. 3 kishiga yetmaydi. Rus qo'ymadimi? Mana chetga qo'shdim. Ana Muhammad Amin. Bo'ldi. Zokirmi? Ha, klientim. Ha, chiqibsan-ku, ke, chiq. O'zing bilasan. Jezra qo'yinglar, qo'y go'shtli osh. Bu 6-lazer tayyor bo'libdi. Adashmay yo'q dedimi 6-lazer ekan. Bedana tuxum, qaza. Mesi duma, mesi go'sht. Katta mol so'yildi. Tayliq go'sht, asl go'sht. Elbek Abidov. Latinchasiga yozing chiqaman. Mana обычный qiyma man yedim, 17 minglik. 5-qism. O'z turib chiqadilar. Ha, bo'ldi. Sobitxon! Sobitxon. Tolib aka, undan ko'ra ichkaridan chaqirib chiqsangizchi. Ichkaridan undan ko'ra chaqirib chiqing. Olib kirib beraman. Mana odam yo'q, xotirjam turayotdim. Voy. Yog'och tovoq ha mana. Yog'och tovoq. O'zicha ot yo'g'i, oldin bo'lgan. Mana odam bor, baqa qo'shdim. Bitta so'zdaman. Endi Muhammad Amin ketdi, o'zingiz mana yerga qarab turasiz. Bir qilasiz shu ish, o'shanga. Kelinglar, kelinglar. Kelinglar, kelinglar. Bo'ldi, ko'rishguncha ketdim. 5-qism tugadi. Ha, mana yaxshi. O'zi. Ye. Bo'laveradi. Kameraga ehtiyot bo'lamiz, kameraga ehtiyot bo'lamiz. Hop. Namangan shahar Darkan ko'pri Bilol oshxonadan boshlab orqa tomon Rahmatli osh markazini davom ettirib bo'ldi. 5-qism tugadi. Bo'pti, xayr, salomat bo'ling.